O zot u uchun barcha g'am külfatlardan çıkar yolunu paydo qilur. Qaytaramiz. Kim Allah'tan korksa, Allah bu bandaga har qanday g'am, tashvish, mushkuladan chiqib ketadigan yolni ko'rsatadi. Mana shu oyatni haqiqatini, mana shu oyatni ma'nosini tushuntirishlik uchun to'mlagan kitob yozsa bo'ladi. Masalan, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Bazar Kur'anımızda yenge bir xursandchilik, xudo xolasa ko'pchiligimizga manfaatli bo'lishini Allohdan so'raymiz. Bu xursandchiligimiz inshaalloh mana shu sizlar ko'rib turgan zdaniyani mana birimdik qom fond ostida xudo xolasa shuni olishlikka harakat qilyapmiz. Bu joyda xudo xolasa qizlarimiz, qiz farzandlarimizga xos ta'lim muassasasi ochilyapti. Bu yerda farzandlarimiz shu ilm oladi, ta'lim oladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida bizlarni musulmonlarni har bir sohada nima bo'lishligimizni ilg'or bo'lishligimizni, yetakchi bo'lishligimizni payg'ambarimiz bizlarga buyurgan. Shu sohada eng biz musulmonlarni ilg'or qiladigan narsa bu ta'lim, dunyo va oxirat ilmlarini olishligimiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, har bir musulmon, musulmon va muslimaga ilm olishlik farz degan. Keringlar shu bozor qo'rg'onimizda qizlarimizga xosatan faqat ayollargina o'qiydigan shu nimani maktabimizni ochmoqchimiz. Xabaringlar bo'lganda birinchisi emas, Qirg'izistonimizda mana Bor-borda Bishkekda xususiy ta'lim ayollarga, erkaklarga xos juda ko'p ochilgan. O'zimiz mana qo'shni shahar Jalobodda ham bor. Shuni bozor qo'rg'onda ham bo'lishligini biz tarafdorimiz. Chunki buni mana Bor-borda va Jalobodda boshqada biz ko'ryapmiz. Qizchalar yaxshi ilm olib, hamma havas qilyapti. Qizimni shu yerga borib o'qitsam, qizim ham bir yaxshi ilm olsa degan hammaning niyati bor. Kelinglar shuni bozor qo'rg'onimizga ochaylik. Shu zdaniyani olmoqchimiz, shu zdaniyani mablag'ini to'lashlikka yordam beraylik. Bu yer ancha-muncha nima deydi ta'minotlarga muhtoj ekan va shu yerda bir mablag'ini bir o'rtada qilib bersak-da, shuni ochsak, inshaalloh o'zimizni qizlarimizga yaxshi bo'ladi. Ha, deb ko'ryapsizlar, Jalolobodga qatnalinyapti. Boshqa shaharlarga qizlarimizni, farzandlarimizni tashib qiynayapmiz, qiynalyapmiz. Shuning uchun inshaalloh biz ahli bozor qo'rg'on da mana shu narsa ta'lim oladigan bir daryo xudo xohlasa asos topib shu joyda bir fundament qurilib oladigan bo'lsa xudo xohlasa ko'plagan inshaalloh manfaatlar bo'ladi. Mana shu joyda domlalar, ahli ilmlar bismillah deb qadam bosyapmiz. Sizlardan bir so'ranishimiz inshaalloh bu qisqa dunyo vaqtimiz o'tib ketadi, lekin birgina Alloh yo'lida bergan ehsonlarimiz, sadaqatlarimiz, yaxshi xayrot ishlarimiz qoladi inshaalloh. Hammamizga ma'lum, inson ijtimoiy mahluq. Ya'ni o'ziga o'xshagan insonlarning orasida, o'ziga o'xshagan insonlarning orasida jamiyatda kun kechiradi. Alloh taolo uni mana shunday bo'lishligini xohladi. Bu odam bolasi dunyoga kelar ekan, bu dunyoda umr kechirishi uchun boshqalarga muhtoj bo'ladi. Unga ham boshqalar muhtoj bo'ladi. Mana shu jamiyatda inson o'zini o'rnini topsa, shu jamiyatda ado qilish kerak bo'lgan vazifalarni chiroyli, puxta ado qilsa, o'zi ham foydalanadi, odamlarni ham foydalantiradi. Insonni yolg'iz o'zi kun kechirishligi bu aqlga sig'maydi. Alloh taolo odam bolasini ijtimoiy mahluq bo'lishini xohladi. Odamlar orasida yashaydi va har kuni imtihonga duch keladi. Odamlar bilan qilayotgan muomala imtihoniga duch keladi. Mana shu imtihon sababli agar chiroyli bu imtihondan o'tsa, chiroyli o'tsa yuksaladi. Mana shu muomalalar imtihonidan o'ta olmasa pastga qulaydi. Agar musulmon kishi dunyoga kelib, mana shu odamlar bilan qiladigan muomalasini, jamiyat bilan qiladigan muomalasini Robbisini manhajiga muvofiq suratda amalga oshiradigan bo'lsa, albatta najotga yetadi ikki dunyoda. Agar Robbisini manhajidan uzoq bo'lsa,
özünü havai nafsiye karab kün keçiradiyan bosa, elbette bu iki dünyada bunda bende har bolad. Mana Müslüman adamın hayatını avvaliden ahirgeçe ibadet deyiler. Estaizu billah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Allah Teala aytadı, cinlerine hem, insanlarına hem, menge ibadet kılıçları üçün yarattım. Demek insne hem, insanına hem, cinne hem, bu vücutke kelişedeki maksat Allah'ın kulçuluğu ibadeti. Buradalar, Müslüman adamın hayatını başından ahirgeç ibadet deyimiz. Bu, hah, ürfi ibadetler olsun, namaz, roza, zekat, dinimiz büyürgen işler olsun, hah, muameledeki ibadetler olsun. Her kende muamelesi kan Müslüman adamın ibadet ornada boladı. Yani ayak giyimizi kiyip yetiştirdiğinizde, Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti gibi muvaffak kiyip yetiştirdiniz, ibadet. Ha, doğru mu doğru kiyip yetiştirdiniz, ibadet olmaz. İnnemel amalu bin niyet. Hama avukatiydi. Bismillah da bu on kolu bulan yiyip sünnetki muvaffak yetiştirdiniz. Bana şeyim ibadet. Kud düşün yoksa gendik. Adamlar bulan kılıyken muamelemizde hem Resulullah'ın sünneti gibi amel kısık, Allah'ın manhacını tatbik kısık ve niyetimiz Allah'ta razılığı olsa, elbette adamlar bulan kılıyken muamelemiz hem ibadet gelinir. Kesbimizde, üylenişimizde, pul tapışımızda, sarkılışımızda, kursançılı yok ki kaygılı hükümlerde Rabbimizi manhacı amal kıldığı mı yok mu? Bana şu nasıl akıllı elbette kıyamette soralımız. Ata ana, ya ki murabbi, özü terbiye kılıyken balanı, ya ki farzandını kalbige içtimai terbiye asaslarını cahileştiği kereyi boladı. Madem ki ballarımız şu adamlarda arasında kereyi yaşarken cemiyet bilen boladığın alakalar hakkıdaki inimgege buluştuğu kereyi. Çünkü bala tuğularken ta cemiyet gözü çıkıp hoşunun günge kadar ata anasını kucağı da buladı. Hemme yoğunu ata anası kıladı. Doktor yaparsa özü yapıradı. Rabbi kim alışını kere basa ata anası kıveradı. Koyun ki özünü hiç kendik tasarrufunu amalge aşırmaydı. Cemiyetke birinci olup koşula diyen payet kays payet buladı balanı. Bala bahçesi gibi organdı. Bola bahçesi gibi borgen payette siz, bana şu cemiyetki koşuluşluk için, babalın koşulup geçiş için, kançalığı tergelliği kıldıyız, kançalığı kılmaz, bana şu balalarda bahçesinden bilinedi. Ya ki balalarda bahçesi gibi borgen olsa, birinci sınıfki borgeneden bilinedi. Hala mekola diyor. Hemen bu amimem mehtepke deydi. Yığılıp turvaladı. Demek çünkü tayarlamagansız. Tayarlamagansız, tayarmaz cemiyetki koşulup geçişlikken. Şimdi katta o genden kendini murakkablaşı bara uğradı. Destekke aralaşamadı mı destekke kirip? Mektepke bari aralaşıp yatamadı mı cemiyet falan? Yani katta bu gençleri şu sıfat onda ziyade alaşıp baradı. Eğer bana şu cemiyet falan kıladığın muameleler, bana şunun bir asasları, üsluplarını talim vermeyi diyen bulsak, bu farzantımız cemiyetke çıkkanda özü baksız bulup kıladı ve başkalarına hem baksız kıladı. Allah Azze ve Celle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Kur'an'ı nazil kıldı. Bu Kur'an'da menhec var, dastur var. Bu ailesi bilen kıladığı muamelelerinin menheci, cemiyet bilen kıladığı muamelelerinin dasturu. Onda kıl, bunda kıma, o halal, bu haram. Eğer ana şu menhec bu işi kessek, özümüzden faydalanımız adamlar da orası ekirgen de, adamlar hem bizden faydalanışar. Eğer adamlar bilen kılıyken muamelemizde Rabbimizi körsetmez bu işe ketsek, hiç kim bizi yaman körmeydi. Hiç kim bizge düşman bu miydi? Manfur, yakımsız bu miyimiz? Çünkü bu kainatını yaratken, Al-Habir, Al-Alim bugün zatını manhacı bu işe ketsek, Allah biledi bizi neme paydamız, neme zararımız değil. Bunun misali şu ki, maşine haydap getirirken bir haydavçı yokşaydı. Eğer şu haydavçı minip getirirken maşinasını, çıkarken zavodunu körsetmez gibi rayaksa, bir. Yol hareket kaydalar gibi rayaksa, iki. Menzilige yakşiyeti baradı. Çünkü maşinanı yasagen zavod, maşinanın hususiyetlerini biledi, çünkü karab talep koygen ve yol hareket kaydaları var.
Xuddi shunga o'xshagandek lillahil masalul a'la. Shu koinotni, shu odamlarni yaratgan Parvardigorni ko'rsatmasi bilan muomala qilsak zo'r bo'ladi hayotimiz. Demak, ijtimoiy tarbiya juda ham muhim. İctimai terbiyede borlarımızga o'rgatishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa nima? Taqvo. Allohdan bo'lgan qo'rquvni farzandlarning qalbiga joylashlik kerak bo'ladi. Agar jamiyatga chiqib aralashgan paytda farzandimiz Allohni buyurganini qilib, qaytarganidan qaytadigan inson bo'lib tarbiyalangan bo'lsa, bu odam albatta hayotda salomat bo'ladi. Astagfirullah billah. Yahdi bihillahu man ittaba rizwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Oyat qaring. Sizlarga Alloh tarafidan nur, ochiq kitob keldiki, Alloh u sababli o'zining rizoligiga erishgan zotlarni najot yo'llarga hidoyat qilur. Allohni ko'rsatmasiga amal qilgan odam albatta najotga yetadi. Va o'zi izni irodasi bilan ularni zulmatlardan nurga chiqarur va ularni to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Bolamizni jamiyatga chiqarishlikdan oldin Allohning hududlarida to'xta, Alloh man qilgan ishga qadam qo'yma deb agar singdira olsak yoshligidan. Aytdi-ku, yosh bola 5 yoshgacha har qancha tushunchani olib oladi. Nima yaxshi, nima yomon? Mana shu tushunchalari bizning tilda o'shnaqalari shakllanib bo'ladi. 5 yoshgacha. Inson Robbisini manhajiga ergashar ekan albatta salomat bo'ladi. Ko'chaga chiqib odamlar bilan muomala qiladi, kitobi sunnat bo'yicha omonlikda. O'zidan kattalar bilan muomala qiladi, kitobi sunnat bo'yicha omonlikda. O'zi bilan tenglar bilan muomala qiladi, kitobi sunnatga muvofiq omonlikda. O'zidan quyiroq bo'lgan odamlar bilan muomala qiladi, kitobi sunnatga muvofiq bu odam omonlikda. Ammo boshqalar esa boshqalardan nima bo'lishini bilamiz. Puldorroqni oldiga borganda boshqacha turadi. Pulsizroq oldiga borganda yana boshqacha turadi. Kattalarni oldi boshqacha, kichkinalarni boshqacha. Chunki bu odamda kitobi sunnat bilan muomala qilishlik degan ilm yo'q. Uni qo'lida andozasi yo'q. Ya ayyuhannasu inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallohi atqakum innallohu alimun khabir. Ey insonlar, dedi Alloh taolo Qur'onda. Dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Odam va Havvodan. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'stu birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar va qabila elatlar qilib qo'ydik. Millatlarning har xil bo'lishi, har xil bir millat vakillarini bor bo'lishligi dan hikmat lita'arofu bir-biringlar bilan tanishishinglar va do'stu birodar bo'lishinglar. Endi qarang. Shu millatlarda, shu elatlarda Allohga yoqimliroqi qaysinisi? Inna akromakum indallohi atqakum. Allohning huzurida taqvodorroq bo'lganinglar hurmatliroqinglar. Bu yerda arab hamadan ustun, ajamlar arabdan past degan emas. Bir kishining palon millat vakili bo'lganligi palon millat vakili bo'lgan boshqa kishidan balandligini belgilamaydi. Millati bu yerda muhim emas. Allohdan qo'rqadimi? Mana shu odam Allohga mahbub bo'laveradi. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korksa, o zat, o üçün barcha gam külfetlerden çıkar yolunu payda kılır. Qaytaramiz. Kim Allah'tan korksa, Allah bu bandaga her kandı gam taşviş müşküreden çıkıp yetadigan yolunu körsetadi. Mana şu ayatı hakikatini, mana şu ayatı manasını tushuntirishlik üçün, to'g'rilagan kitob yozsa bo'ladi. Masalan, bir odam farzand tarbiyasida Allohdan taqvo qiluvdi, farzandi oq bo'lmadi. Farzandi boshiga ko'tardi shu ota-onani. Yana bir odam uylanishlikda, ayol tanlashlikda Allohdan taqvo qiluvdi,
Ailesi bahli oldu. Buzulup gitmedi ailesi. Pul topuştu. Bir savdogar takva kıldı. Ticaretinden bereket topdu. Bankrot bo'lmadi. Allah'a iman keltirgandan keyin qilayotgan her bitti işi de takva qilgan adam iki dünya saadeti yeter. Mana biz farzand terbiyesi haqida gapiryapmiz. İctimoiy terbiye haqida gapiryapmiz. Bola terbiyesinde takva qilsak bolalarımız gözümüzü quvonchi yalanadi. Bizi boshida ko'taradi. Qibersak ham dunyosini, qibera olmagan bo'lsak ham. Ammo faqatgina uyi, mashinasi, uylab qo'yishi, tijorati, dunyosini ila o'ylab taqvo qilmasdan yashagan ota-ona nima qilib berib qo'yibsizlar menga sizlar? Ko'p aytamiz-a? Bu qaydagi loy chekka olib chiqib qo'ydinglar. Voy ablah. Bu chek qilib uy solib beribdi hali bunga. Ko'chasini asfalt qilib bermabdi-da, shunisiga xafa bo'lyapti. Endi aksincha agar Allohni tanitib, taqvo bilan tarbiya qilganida bu bola nima der edi? Ko'p aytamiz. Dada siz ishladingiz, yetadi, bo'ldi, mehnat qiling, namozingizni o'qing, jo'ralaringiz bilan bir ulpachilikni qiling, Qur'oningizni o'qing, ishni bizga qo'yib qo'ying, deb boshiga ko'taramidi? Ko'tarardi. Agar taqvo ustida turib tarbiya qilganida bolasini, otam jannatni bitta eshigi. Onam jannatni bitta eshigi. Men bularga ehtiyot qilishim kerak degan narsa bo'lamidi? Bolani sizi üstünüzdeki terbiye hakkını bergeninizde farzan sıfatı da size ota-ona hakkınızı bergen bularıdır. Takvador müminin hayatı asuda ve asayişte buladı. Adamlar bilen muamelemizde, cemiyet bilen kigen muamelemizde takva kılışımız bizni Allah'ın razılığı alıp boradı. Bana hayatta muamma cüdeyem köp. Siyasi muamma, iqtisadi muamma, içtimai muamma, sıhhi, salamatlikke taluk muamma. Hemmesi ki bitti arkonga böylese bularken. Sebabı bittiyken. Bitti arkonga hemmesini tartıp koysa bularken. Bu adamlarda hemme müşküleleri, diğerli hemme müşküleleri özünüki bulmagan narsani olmoqchi bo'lganidan kelib chiqar ekan. O'zi haqli bo'lmagan narsa, o'ziniki emas bo'lgan narsani qo'lga kirataman degan paytda mushkullar kelib chiqar ekan. Haq egalarining haqqini berishni xohlamaganda mushkullar kelib chiqar ekan. O'ziniki bo'lmagan narsani olish va haqlarni egalarga bermaslik. Demek bolamizga yoshligidan hamma muammolardan qutulish yo'lini o'rgatmoqchi bo'lsak, aytaylikki, o'zingniki bo'lmagan narsani olma, haq egasini haqqini ber. Ya'ni nima qil? Nima qil? Taqvo qil. Taqvo qil. Ehtiyot bo'l. Nimadan? Allohni g'azabidan. Allohni norozi qiladigan ishdan ehtiyot bo'l. To'g'rida, to'g'rida. Masalan, yo'lga mashinani qo'yib qo'yapsizlar. Sizniki emas, u yerga mashina qo'yish. Sizning haqqingiz emas u. Ketdi problema. Orqasiga bittasi qo'ydi. O'shinga borib taqalyaptimi? Sizniki emas, bu yerga qo'yish. Sizning haqqingiz yo'q bu yerga qo'yishlikka. Bu ko'chaning haqqi. Ko'chaning haqqini bermasdan ovoldingiz. Mushkula. Demak, farzandingizga yoki siz ta'lim berayotgan shogirdingizga birinchi o'rinda Allah'dan takva kılıçta örgatın. Allah'ın hududu da tohtaşlıydı örgatın. Bu nasıl haram? Bunası mümkünmez. Bundan ihtiyat bol. Eğer şimdi kılınsa elbette hayriyet boladı. Şimdi bana şu hak egelerinin hakkını vermeyenler özünüki bulmayan nesalarda özünüki kuvagenlerde akıbatı nime buluyorkenliğine hayot hammamizga ko'rsatib turibdi. Haddidan oshganlar, o'ziniki bo'lmagan narsani olganlar, haq egalarining haqqini bermaganlarni nima oqibat topayotganligini hayotda ko'rib turibmiz. Agar odamlar bilan qilayotgan muomalamizchi palapartish bo'lsa, dastursiz, qonunsiz, manhassiz, programmasiz bo'lsa, odamlar o'rtasida
muammolar to'lib toshib ketadi. Allohdan qo'rqish degan dastur asosida bo'lish kerak bir-birimiz bilan qilayotgan muomalamiz. Masalan, odamlar Allohdan qo'rqmay bir-biri bilan muomala qilsa, o'rtasida albatta mushkula kelib chiqadi. Sotma-sot yurishadi. Ona sotga beradi, u sot hukmiga rozi bo'lmaydi. O'zi ikkita odam u muomalasini kelishib olsa bo'lardi Allohdan qo'rqishlik asosida. Bittasi o'lib ketguncha bu sotma-sot ketaveradi. Vaqt ketadi, moli ketadi, umri ketadi. Agar bir-birimiz bilan qilayotgan muomalamizni taqvo hal qilsa, o'rtamizdagi muomala taqvo asosida bo'lsa, bitta domla bilan hal qo'ysa bo'ladi. Endi bu muomalalarga tegishli narsa. Muomalalarga tegishli narsa. Nimaga odamlar orasida shunga muammolar ko'p bo'ladi? Javob aniq. Allohni manhajdan chiqib ketgan ular. Ikkilamaysak bo'ladi. Yer yuzida bir mushkula borki, buni sababi gunoh. Ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Alloh aytibdi. Nima musibat kelsa boshingizlarga qo'linglar bilan qilgan ish tufayli keladi. Qaytarib aytamiz. Boshingga qanaqa mushkula kelgan bo'lsa, o'zing qilgan ish gunoh tufayli bo'ldi. Yunus alayhissalom balig'i yutuvordimi? Yutuvordi. Nimaga yutuvordi? Allohdan ruxsatsiz Naynava ahlini tashab chiqib ketdi. Payg'ambardan xato sodir bo'ldi, Alloh taolo balig'ni yutdirib yubordi. Musulmonlar Uhudda mag'lub bo'lishdimi g'alabadan keyin? Mag'lub bo'lishdi. Nima sabab bo'ldi? Itoat qilmadilar kamonchilar. O'shuning uchun mashinangizni birga olib borib urdingizmi? Nima mushkula bo'lgan bo'lsa, nima muammo bo'lsa, plyonkanimdek orqaga qaytaringda. Nimadir qilgansizda bejiz bo'lmaydi. Onangizni xafa qilib chiqdingiz, otangizga tikka gapirdingiz, otangizni onangizni norozi qilib futbolga bordingiz, ketdi ayoq. Yana nima yo'q bo'lyapti ki, bir ehson qilib yuboraylik. Ispis chiqarib yuboraylik. Shu tovarimiz kelmayapti vaqtiga. Yo, ispis chiqarma. Sen gunoh qilma banda. Sen bu yerda haromni qilib qo'yding yoki farzni qilmoding. Farz bilan haromga beparvo bo'lib nafil qilayotgan odamni nafillari qabul bo'lmaydi. Yana qaytarib aytamiz. Xotinni tarbiyalash, bolani tarbiyalash farz edi biz yelkamizda. To'g'rimi erkaklar? Farz qop ketsa, harom qop ketib turib, nafil bilan shug'ullanayotgan odamni nafil qabul bo'lmaydi. Demek her bitta muammo, her bitta mushkulaning orqasida gunoh turadi. Endi gunoh qilishlikning orqasida nima turadi? Ilmsizlik turadi. Nafs deyish mumkin, to'g'ri. Agar mana shu gunohni qilsangiz, oqibati nima bo'lishidan xabardor bo'lsangiz, qilmaysiz shuni. Ikki marta qizilga yursangiz, tushmadingiz, lekin bildingiz, pravani nishob qilib yuboradi. Shu qilgan ishingizning oqibati nima bo'lishini bilsangiz, qilmaysiz, xuddi shunga o'xshagandek. Siz qilayotgan gunohni oqibati nima bo'lishidan xabardor bo'lsangiz, gunohdan tiyilasiz. Gunoh bo'lmagandan keyin mushkula bo'lmaydi. Ildizi nimaga borib taqilyapti? Ilmsizlikka. Johil, ilmsiz odam unga dushmani ham qila olmaydigan yomonlikni o'zi-o'ziga qilib oladi. Adovun aqilun xayrun min sadiqin jahilin. Hikmat qarang. Ahmoq do'stdan ko'ra aqlli dushman yaxshi. Hamma narsadan avval bilishimiz kerak bo'lgan haqiqat shuki, inna akromakum indallohi atqokum. Sizlarni Alloh huzurida eng hurmatliingiz taqvodorrog'ingiz. Demak, birinchi aytadigan gapimiz ijtimoiy tarbiyada bolalarni qalbiga taqvo degan narsani joylaylik. Allohdan qo'rquv degan urug'ni ekaylik. Shunda bu farzandlarni ko'zimizni quvonchiga aylanganiga inshaalloh guvoh bo'lamiz. Endi avvalambor bu taqvo degan narsani bolalarga o'rgatishlikdan avval o'zimizda bo'lish kerak u taqvo sifatida. Aytganmiz, amaliy suratda berilgan dars 100 ta mavizadan foydaliroq bo'ladi. Qaytarib aytamiz. Amaliy suratda berilgan dars 100 ta mavizadan foydaliroq bo'ladi. Masalan,
Saratonda roza kelyapti mana. Issiq. Kun uzun. Mana shu kunda taqvo qilganingizni bolangiz ko'rsa, albatta siz yer yashadi. Savdoda adashib xaridor ko'proq pul berib yubordi. Nima qilasiz? Qatar berasizmi? Buni bolangiz ko'radi, o'rganadi. Do'koningizga bir nomahram ayol kirib qoldi. Yolg'iz turgan paytingizda. Nima qilasiz? Tikilib qarab turasizmi yoki ko'zingizni olib qochasizmi? Demak, amaliy suratda biz taqvoni o'zimiz ko'rsatishimiz kerak. Taqvo nima? Taqvo seni buyurgan yerida Robbing ko'rishligi va seni qaytargan yerda ko'rmasligi. Taqvoning ta'rifi. Taqvo haqida juda ko'p darslar bo'lgan. Qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz. Qur'onda 300 dan ortiq o'rinda taqvo haqida so'z ketadi. 300 dan ortiq. Taqvo nima? Allohning g'azabidan, azobidan qo'rqish. Unga osiy bo'lishdan, uni manhajidan chiqishdan, uning hududlarini buzishdan qo'rqish. Ikki dunyoda ham, shu dunyoni o'zida ham taqvodor odam saodat topadi. Farzand solih bo'lish uchun uni qalbiga taqvo urug'ini ekishimiz kerak. Bolam, bunday qil, bunday qilma. Mana bunday qilsang Robbing sendan rozi bo'ladi. Mana bunday qilsang g'azablanadi. Taqvodor bo'lsang saodatli bo'lasan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhudan Ubay ibn Ka'b so'radi. Taqvo nima? Xalifa javob berdi. Tikonlik yo'ldan, ko'chadan yurganmisan? Ha, yurganman. Qanday qilib yurgansan? Juda ham ehtiyot bo'lib yurganman. Mana shu taqvo bo'ladi. Tikonli ko'chadan yalang oyoq ketayotgan odam qadamini yerdan uzmaydi. Qayerga qo'yishini ko'rmasdan turib. Chunki uzib olsa tikan ustiga qo'yib qolishi mumkin. Shuning uchun oyog'ini ko'tarishdan burun ko'rib oladi qayerga qo'yishini. Mana shu taqvo dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam At-taqva ha huna deb o'zini muborak ko'ksiga ko'rsatdilar. Taqvo mana bu yerda bo'ladi. Taqvo mana bu yerda bo'ladi. Kunduzi mashina haydagan shofir bilan kechqurun mashina haydagan shofirni mashina haydashida farq bo'ladimi? Qaysinisi qiyinroq? Allohning buyrug'ini bajarishga bo'lgan kuchli rag'bat hamda bandaning qalbiga berilgan nur mana shu taqvo bo'ladi. Bu nur bandaga haqni haq deb, botilni botil deb ko'rsatadi. Taqvodorlarning hayotidan ayrim misollar. Taqvoga ayrim namunalar. Imom G'azzoliy o'zini Ihyo ulumuddin kitobida shunday bir rivoyatni keltiradi. Yunus ibn Ubayd solih kishilardan edi. Kiyim savdosi bilan shug'ullanardi. Uni do'konida har xil qiymatdagi kiyimlar bor. 400 dirham, 500 dirham, 200 dirham, 100 dirham, 50 dirham. Bir kuni masjidga ketyotib, o'zini jiyanini do'konga qoldirib ketdi. Ketdi. Do'konda turgan jiyani uni oldiga bir arobiy keldi-da, "Menga 400 dirhamlik kiyimni ko'rsatchi" dedi. Haligi bola 200 dirhamlik kiyimni ko'rsatdi. Arobiyga ma'qul keldi. 400 dirhamga oldi. Kiyimni ko'tarib ketayotdi, masjiddan qaytib kelayotgan Yunus ibn Ubaydga duch keldi. Yunus qarasa, haligi qo'lidagi kiyim arobiy edi. Uni do'konidan olingan. To'xtatib turib, "Birodar, qanchaga oldingiz?" dedi. 400 dirhamga oldim. "Ya buni narxi 200 dirhamdan oshcha emas. Yuring, do'konga qaytarib bering egasiga" desa, arobiy, "Ya bizning yurtlarimizda 500 dirham bu. Men o'zim rozi bo'lib oldim" dedi. Yunus aytdi, "Men bilan birga yuring" dedi. Albatta dindagi nasihat, nusx, boshqalarga yaxshilikni ravo ko'rishlik dunyo va undagi hamma narsadan ko'ra afzal dedi. Yetalab o'zini do'koniga olib keldi. 200 dirhamini qaytarib berdi. Keyin jiyanini ma'lumot qilib, "Uyalmadingmi? Allohdan qo'rqmadingmi? Ikki barobar ham qimmat sotasanmi?" dedi. "Musulmonlarga bo'lgan nasihating qayerda qoldi?" dedi. Ya'ni nasihat deganda musulmonlarga o'zingga ravo ko'rgan narsani ravo ko'rishing. Jiyana aytdi, "Vallohi rozi bo'lib oldi, amaki" deyapti. "Nima qilsin endi bilmasa u? Zapchas burishlar,
telefon puruşlar, umuman şu kadar adamlarda hammasi xabardor bo'lmaydigan narsani sotayotganlar. İçidagi navorotiga qarab turib, naqinlarda telefon ham haligi usti bir xil olaveradi. Rozi olib berdi deydi. Ha, rozi olib berdi çünkü bilmadi-da. O'shuning uchun shariatda bilmagan odamni kuyishi yo'q. Rozi olib bergan bo'lsa ham sizga harom keyingi ikkinchi qismi. Çünkü 200 so'mlik narsani 300 so'mga u til bilan aytdi rozi oldim deb. Bilmaganligidan rozi bo'ldim dedi. Shuning uchun taqvo qilinglar ukalar, akalar, savdogar birodarlar. Yunus aytdi jiyaniga, o'zingga ravo ko'rmagan narsani unga ravo ko'rdingmi dedi. Taqvo shunday bo'ladi. Taqvo shunday bo'ladi. Musulmon savdogar aldamaydi, xiyonat qilmaydi. Allohning roziligi bu banda uchun dunyo va undagi hamma boylikdan ko'ra qadrliroq bo'ladi. Qo'shib yuboraylikmi onam deydi. 100 karobkani ichida bir karobkani mo'pga to'g'radi. Yig'ishtir deydi. Yig'ishtir deydi. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob bilan Makkaga qarab chiqdik. Yo'lda dam olgani to'xtadik. Shu payt oldimizga bir cho'pon balandlikdan qo'ylarni haydab kelib qoldi. Xalifa unga qarab tanimayapti bu cho'pon xalifani. Ey cho'pon, qo'ylardan bittasini bizga sotmaysanmi dedi. Cho'pon, men mamlukman dedi. Qulman. Xo'jayinni qo'y dedi. Xalifa uni sinab, sayyidinga borib turib, bo'r yeb ketdi deb qo'yasan dedi. Yo'lini topib beryapti. Cho'pon, sayyidimni aldarman. Allohni chi dedi. Ana birodarlar, mana shu taqvo. Hiç kim bilmagan, hiç kim ko'rmagan joyda Allohdan qo'rqishlik. Fahalafa min ba'dihim xalfun adaus salata va tabaus shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Alloh aytadi Qur'onda. So'ng ularning ortidan namozni zoyi qiladigan va shahvatlariga beriladigan kimsalar o'rinbosar bo'ldilar. Endi u o'rinbosarlar albatta yomonlikka, ya'ni yomon jazo yo'li qurlar. Qarang, salaf solihinlar shunday bo'lgan ekan. Avvalgilar taqvoni mol dunyodan afzal deb bilgan ekan. Bilgan ekan. Hozirgilar mol dunyoni taqvodan afzal deb biladi. Avvalgilar azizlikni taqvoda deb bilgan ekan. Hozirgilar azizlikni molda va mansabda deb biladi. Avvalgilar molini, mansabini taqvodi yo'lida xizmatga sarf qilgan ekan. Hozirgilar esa taqvosini moliga va mansabiga sarf qilayotganligini ko'ryapmiz. Sutga suv aralashtirmoqchi bo'lgan onaga qizi nima deb javob bergan edi? Umar ibn Xalifa, Umar ibn Xattob bunday qilmaylar degan-u desa onasi, "Bolam, Umar ko'rmayapti-yu bu bizni qilayotgan ishimizni." Qiz aytdi, "Ey onajon, agar buni Umar ko'rmasa, Umarni Robbis ko'rib turibdi-yu." Farzandlarning ijtimoiy tarbiyasida biz bugun aytgan birinchi narsa, farzandlarning qalbiga Allohdan bo'lgan taqvo urug'larini ekishligimiz kerak. Bolalarimizga taqvo degan sifatni o'zlarida kasb qilishiga yordam bersak, farzandlarimiz inshaalloh ko'zimizning quvonchi, solih farzandlar bo'ladi. Aqulu qawli hada وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ لِي وَلَكُمْ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ Assalamu alaikum, bizim kadrli yurttaşlarımız. Aliyatken ilimleriniz bundan da ziyade olursun. Uzim İngiliz Servis sizge uzayın hizmetlerini tanıdığım etedir. Eğer siz Rusya devletiyle girişte kanaydır takip, deportaki zafiyet olgan mısınız? Kimge teşhitirişini bilmeyi ikkilendi görüp müsünüz? Bemalol Uzim İngiliz Servis'ke, yani bizge murojaat qilishingiz mümkün. Biz sizge bunu chiroyli tarzda tekshirib beramiz. Boshqa birgalikda deportdagi zabritingizni qachon kim tomonidan qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi, qaysi stadiya bo'yicha qo'yilganligi eng asosiy kerakli joy e'tibor qilamiz. Qachon ochilish kuni oyi yili albatta kelib chiqadi. Ya'ni biz boshqalarga o'xshab chala filpay yarim yil qurpreverga qil bermaymiz. Bizda hammasi kafolatlangan tarzda kelib chiqadi. Boshqa birgalikda sizga deportdagi zabritingizni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Va hozirgi kunda ko'plab yurtdoshlarimizni qiynayotgan savol registratsiya bazada chiqmay qolyapti. Va buni ham biz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz albatta. Bizda hammasi halol va ishonchli. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishlaringizga rivoj.